Meni Rahimov Kids bog'chasini obzor qilish uchun taklif qilishdi. Shu kunlarda dugonam ham farzandi uchun bog'cha izlayotgan edi. Uni o'g'lini ham olib, birga bog'chani ko'rishga va darslarni kuzatishga bordik. Bu tajribamni siz bilan ham bo'lishkim keldi. Videoning oxirida esa bu bog'chaning meni hayratlantirgan jihatini aytaman. Aynan shu jihat uni boshqa bog'chalardan ajratib turadi. Avvalo bog'chaning dizayni e'tiborimni tortdi. Ichkariga kirishingiz bilan milliy ruh, o'zbekona muhit darhol seziladi. Xonalar juda keng, derazalar katta va yorug'lik mo'l-ko'l. Yashil rangning ustunligi, xona ichidagi o'simliklar barchasi bolalar uchun iliq va osoyishta muhit yaratadi. Har bir guruh bolalari har kuni ochiq havoda albatta vaqt o'tkazishar ekan. Eng yoqqan taraflaridan yana biri basseyn bo'ldi. Bu yerda bolalar qishin-yozin mazza qilib chiniqishar ekan. 5 mahal pokiza taom, sport mashg'ulotlari, til darslari, matematika va sensorika mashg'ulotlari ham muntazam o'tkazilib borilar ekan. Menga eng yoqqan tarafi bu yerda massaj, logoped mashg'ulotlaridan tashqari bolalarga 200 ta foydali odat o'rgatilar ekan. 200 ta va nihoyat bizning bog'chalarda ham foydali odatlarga e'tibor qaratilayotganini ko'rib juda xursand bo'ldim. Endi esa bu bog'chaning meni eng hayratlantirgan jihatiga kelsak, to'g'risi bolalar juda erkin ekan. Tarbiyachilar bolalarni erkin qo'yishar ekan. Darslarni kuzatib, bolalar qo'rqmasdan o'z fikrlarini bildirayotganlari va erkin o'tirishlari menga juda ham yoqdi. Ularning mustaqil o'yin vaqti ham alohida belgilangan. Ammo ayni vaqtda bu erkinlik tartib va chegaralar bilan uyg'unlashtirilgan. Xullas, agar sizning ham farzandingiz bog'cha yoshidanoq 200 ta foydali odatlarni shakllantirishini, kitob o'qishga kichkinaligidan odatlanishini istasangiz, sizga Rahimov Kids'ni tavsiya qilaman. Bog'chaga ro'yxatdan o'tish uchun quyidagi havola ustiga bosing.